Bilamiz qanaqa qo'shiq chiqishini. Bu yerda yosh bolalarimiz ham hozir tayyor emas unchalik. Men o'zim ham ozgina xirgoy qilib yuraman-da. Ovoz sinday nimarog'u? Oz kattalar yo'q. Devonasidagi erkak o'ramiz. Oz. Ana ko'proq katta shularni yaxshi ko'raman. Yaxshi. Jannatiy adgillar kishining Öz varinam. Jannatda dirlar kishini unda yolg'on bo'lmasa. Buni ketishlar u. Ozaki dirlar kishini anda vijdon bo'lmasa. Ikki jahon anglamas, yer birla yakson bo'lmasa. Ovoz chiqarasizmi qarang? Hamma yo'q bormi? Men ovozimda qolibetlar ham bor. Bitta qo'shig'im bor edi. Ozgina buning oxiri yo'q. Ovoz yaxshi, ha? Bitta kasichon. Instagramda bitta qo'shig'im bor. Erkalab olay. Bog'chalarda qizil gullar kelganda dedim Qolganidan chiqib ketdi. Hazil-hazil bilan men qisqa-qisqa sizlarni shunday ozgina kuldirib turaman. Davraga shu ovoz xonandamiz. Guldastamizni bitta guli. Bobur Mirzo.
Arman abi, gelin boşuna sınavı.